Hech kimga aytmay yoring bo'lib, ha, hech kimga aytmay yoring bo'lib, yoningda yursam можно mi, yoningda yursam можно mi? Подружка qilib, гулять qilib, yoningda yursam можно mi, rohatni qilsam можно mi? Свидания ga chiqqan payting nima olib beray? Мороженое mi? Свидания ga chiqqan payting nima olib beray? Мороженое mi? Мороженое ni, ha, sen tishlagan joyidan tishlasam можно mi? Rohatni qilsam можно mi? Isming sani Natashadur, isming sani, ha, Natashadur, красавица deb atashadur. Meni yubga yarashadur, kavareling bo'lsam можно mi? Ay, yoningda yursam можно mi? Yoningda yursam можно mi? Ko'zim tushganda esim esimga, studentligim tushar esimga. Ha, ko'zing tushganda esim esimga, studentligim tushar esimga. Отвечать qilib aytgan so'zimga tushingga kirsam можно mi? Oy, rohatni qilsam можно mi? Rohatni qilsam можно mi? Можно derdimu. Salomat bo'ling, yashang. Dilafruz, bu yoqqa Rustambek ancha yoshda, можно derdi unda. Bo'ldi, bo'ldi. Dilafruz. Можно emas. U Rustambek, ozgina u yog'iga ko'ngli bo'sh, Dilafruzni можно deyapmiz. Voy! Mayli, student ekan Dilafruz.